Mani o'g'lim farzandi bilan hech kimni sinamasin ekan. 8 yoshda. Hozirda oqqon kasalligi bilan bo'ldi. Men gapirolmayman boshqa. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sultonaliyev Saydamin 8 yoshda. Hozir oqqon, ya'ni qon raki kasalligi bilan og'ir yotibdi. Bu kasallikka davo istab, Xudo xolisa Hindistonga ketish niyatidamiz. Saydamin mani katta farzandim. Undan keyin yana 2ta farzandim bor. Umidlarim katta farzandimdan. Qori bo'lib, imon bo'lib yurishlarini xohlagandim. Shunaqa niyatlarim bor edi. Xudo xolisa shunga erishaman ham. Umid qilaman Xudodan. Shu kunlarni ko'raman degan umiddaman. Saydaminni o'ziga ham aytaman. Что kelajakda kim bo'lasam, bunaqa bo'laman deb o'zi ham aytadi. Xudo xolisa inshaalloh niyatiga yetsin. Faqat shu davolanishga mablag'imiz yetmaydi. Shunga iltimos qilib xalqimizdan so'rayotgandik. Qolgan farzandlarimga nisbatan bu kattam nimjonroq, o'zini katta his qiladimi, bilmayman nima sababdan. Shunaqa kasallikka yo'liqib qoldik. Sabr qilamiz. Umid qilamiz albatta. Analiz javoblarini ko'rsatamiz. Iloji boricha qancha bo'lishidan qat'iy nazar qo'lingizdan kelgancha yordaminglarni ayamaylik. Iltimos, shu zudlik bilan bir hafta ichida Hindistonga yetishimiz kerak, chunki analiz javoblarimiz borgan sari og'ir chiqishi mumkin. Lecheniya olmasak, inshaalloh hech kimga bu kasallikni tilamayman. Dushmanimga ham ravo ko'rmayman bunaqa kasallikni. Farzand dog'i juda ham yomon narsa. Farzandi bilan hech kimni sinamasin ekan. O'zimdan o'tayotganlarni hozir aytib bera olmayman. Farzand dog'i yomon narsa, hech kimga ravo ko'rmayman. Plastik nomerlarimizni xo'jayinlarniki, o'zimnikini tashlab qo'yamiz. Описаниеda qoldiramiz. Обязательно plastik nomerimizni shu yerda qoldiramiz. Iloji boricha ayamanglar. Qancha bo'lishidan qat'iy nazar Hindistonga borib tezroq davolatishimiz kerak. Allohdan qaytsin, mendan qaytmasa. Saydamin katta bo'lganda Xudo xolisa vataniga xizmat qiladigan, vatandoshlariga yordam beradigan inson bo'lib yetishadi degan umiddaman. Xudo xolisa shunaqa bo'ladi ham. Bo'ldi, men gapirolmayman boshqa. Assalomu alaykum hammaga. Mamani juda yotibman mana. Barba.